8-sinf adabiyoti, Toshkent, 2025-yil. Muhammad Yusuf 1954-2001 yillarda yashab, ijod etgan. Dars davomida Muhammad Yusuf she'rlariga xos xususiyatlarni tahlil qilamiz. Badiiy tasvir vositalari haqidagi bilimlarimizni mustahkamlaymiz. Muhammad Yusuf milliy adabiyot tarixida iste'dodli shoir, pokiza qalb egasi, xalqona she'riyatga asos solgan ijodkor sifatida o'chmas iz qoldirdi. Uning she'rlari hayotiyligi, oddiy insonlar dardi, iztiroblariga hamohangligi bilan mashhur bo'ldi. U 1954-yili Andijon viloyatining Marhamat tumanida oddiy dehqon oilasida tug'ildi. Bolalikdan adabiyotga, ijodga mehr qo'ydi. Uning adabiyotga muhabbatida buvisi Tursunxon enaning hissasi katta bo'lgan. Yaqinlarining eslashicha, shoir yoshligidan ko'p kitob o'qishga qiziqqan. Oliy ta'limni tugatib, turli xil tashkilotlarda, gazeta va jurnallarda ishlagan. O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi raisi o'rinbosari lavozimida faoliyat yuritgan. Uning ilk she'rlar kitobi "Tanish teraklar" deb nomlangan. So'ng "Bulbulga bir gapim bor", "Iltijo", "Uyqudagi qiz", "Halima enam allalari", "Ishq kemasi", "Ko'nglimda bir yor", "Bevafo ko'p ekan", "Yolg'onchi yor", "Erka kiyik" va "Osmonimga olib ketaman", "Ulug'imsan, Vatanim", "Saylanma", "Xalq bo'l elim" she'riy kitoblari nashr etilgan. Shoirning ko'plab she'rlarini taniqli xonandalar qo'shiq qilib kuylagan. Muhammad Yusuf 2001-yili vafot etgan. Toshkent shahri va Marhamat tumanidagi ko'chalardan biri, Andijon shahridagi bolalar kutubxonasi va ijod maktabi Muhammad Yusuf nomi bilan ataladi. Mutolaadan oldin Muhammad Yusuf kitoblarini varaqlasangiz, qulog'ingiz ostida qo'shiq yangrab turgandek har bir she'rni zavq-shavq bilan o'qiysiz. Shoir yuragining qat-qatidagi dardlariga sherik bo'lasiz. U o'z vatanini bir farzand sifatida diliga yaqinligi va bir butunligidan kelib chiqib madh eta olgan ijodkordir. Uning she'rlari oddiy, ravon, soddaligi bilan xalq og'zaki ijodiga hamohangdir. She'rlarni o'qish davomida ularning badiiy xususiyatlariga alohida e'tibor bering. O'zbekiston. O ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston, jonim to'shay soyangga. Senday mehribon yo'q, seningdek ko'rkam. Rimni alishmasman beda poyangga. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qirlar. Qancha yurtni ko'rdim, qancha taqdirlar. Qayga borsam suyab, boshni tik tut deb, tog'laring ortimdan ergashib yurar. Ko'rdim suluvlarning eng faranglarin. Yo xudbinman, yo bir soddakasman men, Parijning eng go'zal restoranlarin bitta tandiringga alishmasman men. Na gapga ko'nayin, na til bilayin. Ko'zdan uyqu qochdi, dildan halovat. 3 kunda sog'insam nima qilayin? Chala qolar bo'ldi hamma sayohat. Bildimki, baridan ulug'i o'zing. Bildimki, yaqin shu tuproq menga. Bahorda baxmalda tug'ilgan qo'zing arab ohusidan azizroq menga. Sen bilan o'tgan har kun bayram, bazm. Sensiz bir on qolsam, vahmim keladi. Seni bilganlarga qilaman ta'zim. Seni bilmaslarga rahmim keladi. Sevgi bu sevmoq, bu kechirmoq degani asli. Toki bu dunyoda quyosh bor, gul bor, yalpizlar gullagan shu bahor fasli, sodiq hamdam bo'lgin sen menga, dilbar. G'iybatlar tingladim, aylandi boshim. Ho'l tuproq kuydirdi tomonlarimni va mana men unga ko'nglimdan yulqib. Ko'mdim beor do'stdek gumonlarimni. O'ylar suraverdim kechalar tanho, goho jiqqa yoshga to'lganda ko'zim va seni sevmoqdan oldin bir kuni dildan sevib qoldim o'zimni o'zim. Sevmoq bu o'zingni anglamoq asli. Toki zamin aro quyosh bor, gul bor, rayhonga ko'milgan shu bahor fasli. Sadoqatli yor bo'l sen menga dilbar. Sevgilim, men seni sevaman tamom, g'amgin ko'zing, hadek to'la ko'zingni. Sevmoq bu kunda bir ko'rmoq baxtidir, ozg'in qo'llaringni, sepkil yuzingni. Lola qizg'aldoq. Shavkat Rahmon xotirasiga. Mendan nima qolar? 2 misra she'r, 2 sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Men ketsam yomondan yiroq bo'l ohu, chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u, yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Uyda yotibman-u, sezib turibman. Ko'kda ketayotir qushlari qaytishib, xayrlari yog'dirib qanotlaridan xasta shoiriga vido aytishib. Bor, mening uchun ham ularga qo'l qoq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Ularni men yana ko'rarmanmi, a? Ayvondan odamdek kuzatolmadim. Ko'z to'ylar boshlandi, yuragim pora. Bitta qizimni ham uzatolmadim. Demak taqdir ekan to'y ko'rmay o'lmoq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Biroq ko'nglim sezar mendan keyin ham bir kun bu hovliga odam to'ladi. Hali to'ylar qilib charchaysan erkam. Mening qizlarim eng baxtli bo'ladi. Kelinlar ko'ylagi ruhimday oppoq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Gulim, yaqinroq kel, qara ne savdo. Bu ajib ishlarni dil lavhiga yoz. Kimga qasr yetmas, kimga mol dunyo, menga esa havo yetmaydi xolos. Tiriklar mudroqda, o'liklar uyg'oq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Ko'ksim kuyib borar, ko'krak yonmoqda. Ayting doktorlarga yorishsa yorsin, jism o'z ulfati jondan tonmoqda. Bechora jon endi qayerga borsin? Endi osmon yiroq, endi yer yumshoq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Buni hayot derlar, unutma aslo. Bir kun ochilasan, bir kun so'lasan. Qalbimda-ku faqat sen eding tanho. Qabrim ustida ham o'zing bo'lasan. Sen bizning sevgidan xotira bayroq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Ayol qalbing bilan suv kech, olov kech, g'am kelsa boshingdan hushing uchmasin. Xudodan so'radim mendan keyin hech nomard kimsalarga ishing tushmasin. Ularning qo'lida hamisha tuzoq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Ishing tushsa inim Muhammadga bor. Shoirlar ichida ishonganim shu, biroz ichishini aytmasa agar, ko'ksi tiniq bola, halol bola u. Faqat sal soddaroq, faqat sal yoshroq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Jon so'nggi boshpana toparkan ongda. U yurak ostida derdim men bo'lsam, ajablanma agar ertaga tongda seni o'pib, o'shni quchoqlab o'lsam. O'tinchim tepamda, yig'lama uzoq, Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. Biz baxtli bo'lamiz. Maylida, kimgadir yoqsa, yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik. Rayhon, hidlaringni yo'llarimga sep. Kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqan. Faqat yig'lamagin gunohim ne deb, aybing onang seni chiroyli tuqqan. Menga bir tabassum hadya et, ey yor. Nur tomsin lablaring sohillaridan. O'zing ayt, senday qiz yana qayda bor? Kipriklari uzun kokillaridan. Iymanib yashama xayol pinjida. Yo yel, yayra jonim, o'rtanma g'amda. G'iybatlarga chida, tuhmatga chida. Sen bittasan axir yorug' olamda. Men esa oshig'ing sening eng g'arib. Tundan so'z qarz olib tongga tutguvchi, sening yoningda ham seni axtarib, sening yoningda ham seni kutguvchi. Ista, tiz cho'kaman hozir oldingda. Sevdim, sevganimdan uyalmoq nechun? Barcha farishtalar sening qalbingda. Ijarada turgan qizlar men uchun. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik.